Hammaga assalomu alaykum. Bugun biz Mostbet dasturdan ro'yxatdan o'tishni ko'rib chiqamiz va 500 dollardan 1000 dollargacha bonus olishni ham ko'ramiz hozir promokod orqali. Mana Mostbetga kirdi. Kirganimizdan so'ng mana tepada registratsiya bo'limi turibdi. Mana o'zi bizlarga o'zi boshidan boshlandi. 35 ming rubl bonus olasizmi deyapti. Bu so'mda 5 millionga yaqin bo'ladi. Bizlarga hozircha kerak emas. Bizlar mana tepadan registratsiya bo'limini bosamiz. Sariq so'z bilan P harfi turibdi. Ruschani bilmaganlar uchun. Bu yerda to'rtta bosqich orqali o'tsak bo'ladi. No, в одноклетке и telefon raqam orqali, и email, и Apple ID или VK, ну, Одноклассник. Bizlar bir boshidan o'tish boshlaymiz. Страна degan joyiga bizlar O'zbekiston qo'yamiz. Valyuta o'zbek so'mida turaversin. Promokod degan joyiga F666 yozamiz. И bu yerdan bonuslarni ko'rsak bo'ladi. Kazino va games o'yinlari uchun 4 million so'm bonus beradi va plyus 250 FPS. Sport o'yinlari uchun 4 million so'mda o'zi bizlar kazino va games o'yinlarini qo'yib promokod yozganimizdan so'ng mana Primetin degan ustuni bitta bossak, mana promokod qabul qilindi. Registratsiyani bosamiz. Mana уже bizlarga akkaunt ochildi. Akkaunt ochilgandan so'ng pastdan nomer ulasak bo'ladi. Nomer ulaganimizdan so'ng bizlarga kod qanday keladi? Ular o'zlari telefon qiladi. Telefon qilgan raqamni oxirgi 4 ta raqami bizlarga kod bo'ladi. Eslaringizdan chiqarmangizlar. Hisob to'ldirishda Humo bor, Uzcard bor, Visa bor, Mastercard и тоже kriptovalyuta. Ну, tepadan uchta chiziqchani bosamiz. Keyin yana tepada mana 17 dan boshlangan raqam turibdi tepada. Balans to'ldi. O'shani ustiga yana bosamiz. Keyin mana odamchani ustida 10 turibdi, o'shani ustiga bosamiz. Bu yerdan ism, familiyamizni to'ldirib chiqishimiz shart. Keyin data рождения, tug'ilgan sanamiz, kunimiz, oyimiz. Bu yerga ham дальше nomer ulasak bo'ladi. Ну, email ham ulasak bo'ladi ham. Boshida bergan parolni almashtirsak ham bo'ladi bu yerda. Mana parol degan joyida. Скрытный вопрос yoqsak ham bo'ladi. Ну, скрытный вопрос shart emas, umuman kerak emas narsa u. Bizlarda mana birdan ko'rsak bo'ladi. Balansimiz to'ldirish ham bor bu yerda. Birinchi ichini to'ldir deyapti, ism, familiyangni to'ldir deyapti. To'ldirganimizdan so'ng bemalol balansimizdan pul yechib boshqa narsalar ham qilsak bo'ladi. Mana bonus degan joyga o'tsak, promokodimizni bonuslarni ko'rsalaringiz bo'ladi. Qancha bonus berishini. Ham bu yerda уже 12 million so'm bonus beradi. Bu qancha ko'p depozit qilsangiz, shuncha ko'p bonus beradi. Bonuslarni выбрать qilib olsangiz bo'ladi. Hammaga omad. Promokodimiz F777. 777 deb 666. Mana Telegram kanalimiz Mostbet F666 promokod. Eslaringizdan chiqarmangizlar. Mana kanalimiz Melbet Football Uz. Apkalarni shu yerdan yuklab olsangiz bo'ladi telefoningizga. iPhone'da сразу Apple Store'dan yuklab olsangiz bo'ladi. Mostbet bor, Madin Expert ham bor, Melbet ham bor. Melbet yuklashni o'rgataman. Yaqinda Melbet chiqarmaydi bizlarda. Boshqachasini chiqaryapti. Lekin menda Melbet bor. Hammaga omad. Promokodimiz F666.